Assalomu alaykum, hurmatli подписчик о. Имрӯз мо марказомоя обзор карда метем дашмоба. Якум кабинетомо компютер саводхонлигӣ ҳозир медарем, мебинем чӣ шудаштас инҷаба, чӣ коро. Ассалому алайкум, Амина апа. Чӣ шумо нағзми шумо? Нағз, раҳмат, худатон нағзми? Нағз. Дарсок чӣ гузашташтас? Дарсо зӯр? Нағз? Хуш. Ягонта ученик отон кади гап занем, майлашми? Майлаш, бемалол. Раҳмат рухсат додагитон ба. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Чӣ шумо нағзми шумо? Нағз. Номатон чӣ шумоя? Руслан. Руслан, имрӯз чӣ кор кардаштед? Чия ёд гирифташтед? Excel. Excel ёд гирифташтед. Результат атон хай чӣ? Нағз. Датабатон шишташтасми? Хай, коротон ба омад, ҳама ба раҳмат. Амина апа, шумо баям раҳмат. Да ҳозир графический дизайн классаш ба медарем, мебинем чӣ кор кардаштем, чӣ навгари исимба. Ассалому алайкум ҳама ба. Азизбек ака, ассалому алайкум. Чӣ шумо нағзми шумо? Нағз гаштедми? Чӣ навгари курсотон ба? Навгари hozir dars grafik dizayn, Photoshop darsash, duyumma dars berashdim. Xush, ягон кас ки гап занем ученик отон кати майлими? Ha, bemalol. Рухсат метед? Раҳмат. Ассалому алайкум. Нағзми шумо, нағз гаштедми? Раҳмат. Номатон чӣ шумоя? Гулҳаё. Гулҳаё апа, чӣ кор кардаштед? Чӣ навгари шумо? Ба чия изучать кардаштед он ҳозир? Bugungi darsimiz eski rasmlarni boshqacha qilib ranglash, yangicha qilib endi. Rahmat sizga. Ishlaringizga omad. Hamma ba rahmat. Azizbek aka, sog' bo'ling. Ман английский намедонам, русия намефаҳмам гӯйтон агар, мо ба Аринфо академия ба языковой курс ҳаст. Языковой курса Рухшона мо ба мебаранд. Ассалому алайкум, Рухшона. Ассалому алайкум. Чӣ шумо нағзми шумо? Спасибо, все хорошо, уроки проходят интересно, классно, познавательно, все супер. Ягонта ученик атон кади гап занем майлими? Мини интервью чагирем. Да, конечно, можно. Раҳмат. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Номатон шумо чӣ? Амина. Амина, имрӯз чия ёд гирифтетон? Чӣ интересный дар шумо бошад? Мой имрӯз падежа ёфтем. Аҳа, датабатон шишташтасми Аринфо академия ба урус тили ёд гирифтан? Ҳамаси. Раҳмат, Амина, коратон ба омад. Раҳмат шумо ба ҳаматон ба sog' бошедон. Мо дига кабинет уже мерем. Assalomu alaykum hammangizga. Bugun biz HTML, CSS darslaridan so'ng bitta Bootstrap kutubxonasini o'rganishda davom etyapmiz o'quvchilarimiz bilan. Bootstrap kutubxonasini o'rgangandan so'ng amaliy loyihalarda ishlashda davom etamiz. O'quvchilarimizga omad tilab qolamiz. Dars jarayonlarimiz juda ham qizg'in o'tmoqda.